Voy voy, mana Po'latni тёлка lari mana. Abkar akangiz keldi. Abkar akangiz keldi deyaptilar. Tushab ko'rasizmi? Dziz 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 aka. Sovotganingizda yana ikkita uchta parashyut tashlab bersin, nima qilasiz? Shunaqa sohasi yumshoqqina o'zi. Tanki, yumshoqqina domboqqina. Ya qochmang, просто bemalol bajarolsin domanda. Uyalmang, jigar. Ya, qilamiz aka. Mana Nargiza. Ertaga просто Madina. Ertaga mana shu otini aytgan qizlar hammasi sizni отписать qilib tashlaydi. Nargiza, Madina deyaptilar. Men chiqaman qizlar. За любовь chiqiladi. Ana Nigora, ana eshitadi. Bitta tortib ko'ring. Qani. Давай, go. O! Sog'ib tashlang. Odil sog'uvchi. Men любой ish chiqaman. Men bitta soqay. Давай, go. Gol, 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 gol. Uy, uy. Gol, gol. Mana qilyapti, jinni bor. Ushlaysan. Hamma ushlab turib, boshini olib olib, pastga qarab tortasan. O, o. Ya bo'ldi. Bular kechki payt ovqat yeydi, ertaga yetilib turadi-da, sog'ishga tayyor bo'lib turadi. Kelsalar, bemalol. Mana sizga ro'z bemalol 5 litr sut beradi. Ha, o'zi og'zingni ochib turib bundoq qil. Yo'q. E, bo'ldi, ketdi. Qolmay qolaman.